Bor yo'qol, qaytib kelma vashi. Kel balam, kelaver. Joning sog' qolibdi, shunisiga ham shukur. Yur ukam, uyingga xush kelibsan. Aya, Ha, xotinim balla ko'rinmaydi, banisaga ham biror marta bormadi. Tinchlikmi? Qani ular? Xotining san operatsiyadan chiqqaningdan keyin narsalarni yig'ishtirib, oyoqsiz odam bilan yashamayman deb ketib yuborgan. Nima o'zingni o'zing qovoq tumshuq qilyapsan sen? Tinchlikmi? Nima qilay? Kulib yuraymi? Jonimdan to'ydim shu nogironlikka qarorib. Xotini ham ketib qutuldi. Endi bizni boshimizgami? Nima qilishim kerak? O'zimni jigarimni ko'chaga haydab yubormayman-ku. Yo bizni tanlang, yo o'sha ukkangizni tanlang. Men ortiq bunaqa yashalmayman. Nimaga kelin ovqatga chaqirsa yemayman deding? Qornim to'q, yemayman hech narsa. Endi ana shu xonaga qamalib o'tiraverasanmi? Oyog'i yo'q degani hayot to'xtadi deganimi? Bu yotishingda boshqa kasalliklarni ham orttirib olib battar yotib qolasan. Tinch qo'yinglar mani, o'zim bilaman nima qilishni, hech narsa yemayman. Ha, ya tinchlikmi? Nimaga siqilib o'tiribsiz? Ukang ovqat ham yemayapti. 2 oydan beri o'zi ko'chaga ham chiqqan yo'q. Shuni o'ylab siqilib o'tiribman-da balam. E, aya siqilmang. Men o'zim gaplashib qo'yaman. Yanga, uyda hech kim yo'qmi? Sizlarni ham ancha qiynadimi? Ha, hech kim yo'q. Yaxshi, bilibsiz qiynab turganingizni. A, nima qildingiz siz bu ahvolda? Nima ish qilaman yanga? Yashayap turgan bo'lsam o'zimni uyimda yashayapman. E, qana o'zingiz uyingiz, hech qana siz bu uyda haqqingiz yo'q. Siz qayerga borishingiz bilan mani umuman ishim yo'q. E, bo'ling, turing, chiqing, uyimizni bo'shatib qo'ying. Men yotibsiz, oyog'im yo'q deb yota oladimi odam?